Mana barchangiz yalangalay assalomu alaykum. Sizlar bilan Bek Buxoro kanalidan admini Mo'tkirbek. Aziz obunachilar, ko'rib turgan Cobalt avtomashinamiz sotiladi egalaridan. Xudo xolasa agar xarid qilmoqchi bo'lganlar bo'lsa, marhamat. 2020-yilda ishlab chiqarilgan mexanika Cobalt avtomashinamiz. Oq Cobalt'ni mexanikasidan so'raganlar bo'lsa, marhamat. Avtomashinamiz benzinda yurgan. Hozir sizlarga xo'p, to'liq ma'lumotlarini ko'rsatib o'tamiz. Motor xonalari, salonlari, orqa yuk xonalari, ostki qismlari ma'qul keladigan bo'lsa, ekranda telefon nomerlar bo'ladi. Bemalol aloqaga chiqib bog'lanishlaringiz mumkin. Xo'p, avtomashinamizni birinchi navbatda motor qismidan boshlaydigan bo'lsak, motor qismlarimiz mana e'tibor beringlar. ABS bor, motori yangiday turibdi mana. Konditsionerlari bor, yoqilg'isi benzin. Xo'p. Ana endi ostki qismlarini yig'ishtirib o'tamiz mana. Avtomashinaning ostki qismlari. Xullas, kamchiligi yo'q. Prototumanliklari bor. O'zini zavodskoy. Xo'p, diskasi Euro diska. Balonlari yumshoq balon, podyomlik balonlar. 205 ga 70 R14 duyumdagi. Xo'p. Shuma izolyatsiya bo'lmagan. Oynalarimiz mana knopkada. Eshiklarimiz apshkalarda chotki turibdi. Kolonkalari o'rindiqlariga chiqol kiydirilmagan. Oyoq ostiga rezina tashalgan. Mana. Yurgan yo'li 96 000 km. Karobka mexanika, audio sistemalari bor. Mana salon qismlari. Xo'p, orqa yuk xonasini ko'rsam, o'rindig'ini ko'rsataman sizlarga, orqa o'rindiqlari. Mana. Orqa o'rindiq qismlari. Mana. Ostki qismlari, orqa balonlari. Mana. Xullas, bir boshidan ko'rsatyapmiz. Ma'qul keladigan bo'lsa, marhamat. Aloqaga chiqishlaringiz mumkin. Cobalt olaman o'zimga minishga deganlar bo'lsa, marhamat, olib baraka to'piladigan avtomashina. Xo'p, damkrat, balon kluch. Zapaskalarimiz pashti tushmagan. Germetikalari bilan birgalikda turibdi mana. Ko'rib turibsizlar, yuqona ham zo'r holatda. Mashinaga hech qanaqa kamchilik yo'q, olinadi, miniladi. Manimcha to'g'rimi aka? Xo'p, kraskasi qanday? Kraska 100% toza, yili 2020. Yurgani 96 000 ta. Xo'p, narxini nech pul so'raymiz aka? Narxi 10.5. Narxi 10.5 so'rayapsiz, kelishtirasizmi? Kelishtiraman. Mashinaning kraskasiga yurganiga javob beriladi, to'g'rimi aka? 100% javob beriladi. Xo'p, narxini 10.5 aytibsiz, kelishtirib berasiz. Endi avtomashina holatiga qarab. Masalan, bozorga bor, arzonrog'i ham bor. Holatiga qarab, mashinaga umuman kamchilik yo'q, shuning uchun narxi ozgina baland bo'lishi mumkin. Telefon nomeringizni ayting aka. 93lik. 962. 02. 00. Kimga ma'qul kelsa, marhamat, aloqaga chiqasizlar. Xo'sh, aka, avtokreditga so'raganlar bo'lsa, sotamizmi? Avtokreditga bo'lsa, mayli, nasiya savdo yo bir variantga yo'q. Aha. Naqd pul va avtokreditga imkoni bor. Xo'p, ko'rasizlar, ma'qul keladigan bo'lsa, marhamat, aloqaga chiqib bog'lanishlaringiz mumkin. Avtomashina holati zo'r, ideal avtomashina. Bek Buxoro kanal tavsiya qiladi. Xo'p, avtomashinamiz Buxoro viloyati Peshku tumanida turibdi. Egalarini qo'lda.